Uchinchi qism Mavlidi Nabaviy saodatli tavallud. Ashobi fil mahf qilingan vaqtlarda Abdulmuttalibning sevimli kelini Amina ona bo'lish arafasida edi. Lekin unda homilador ayollarda ko'riladigan holatlar negadir yo'q edi. O'zi ham hayron edi bunga. Na rangi o'zgardi, na ko'ngli aynidi va na qayt qildi. Qornidagi bolaning borligini va og'rig'ini ham hech his qilmasdi. Amina, sen hech homilador ayollarga o'xshamaysan deb hazillashib qo'yishardi ayollar. Abdulmuttalib kelinlari ichida ko'proq Aminani yaxshi ko'rardi. Buning bir sababi sevimli o'g'li Abdullohning omonati ekanligi edi. Qabila raislari ham oldida hayqib turadigan Abdulmuttalib o'zining salobatiga, keksaligi, katta obro' e'tibor egasi ekaniga qaramasdan xonasiga kirgan Aminani o'tirgan joyida kutib olishga ko'ngli bo'lmay, o'rnidan turib va hurmat ila "Kel qizim" derdi. "Otajon, ovora bo'lmang, turmang" derdi Amina. "Mening kelinim har qancha hurmatga loyiq. Hurmatingni joyiga qo'yolmasam xafa bo'laman. Men uyalaman, otajon. Men ham seni hurmat qilmasam uyalaman, qizim. Qo'yaver meni. Umrining so'nggi damlarini yashayotgan bu qari chol bilganini qilaversin." U vaqt Amina hech narsa deya olmasdi. Biroz qizargan yuzlari kulimsirar, boshi egilar edi. Amina ko'zi yoriydigan kungacha homilali ekanini bilmay bemalol yurdi. Sudralib kelgan bir kishi Abdulmuttalibning eshigini taqillatdi. Ichkaridan bola chiqdi. "Kim kerak?" dedi. Ko'r odam ikki ko'zi bilan ikki oyog'ini berib, "O'zi sog' qolgan bechoraga rahm qiling," dedi. Bola ko'r kishini darrov ichkaridagilarga aytdi. Abdulmuttalib o'rnidan turib, "Qaraychi" deb uydan chiqdi. Kelgan odamni ko'rgach, dudoqlaridan beixtiyor Unays ismi chiqdi. Ikki hafta avval ro'y bergan voqea esiga tushdi. U dahshatli kunda sog' qolganlardan biri shu filbon Unays edi. "Kel, ey Unays, qornim och, ey Abdulmuttalib." Unays xotirjam gaplasha olmasdi. O'sha hodisaning dahshatidan qattiq larzaga tushgani bois ahvoli shunday bo'lib qolgan edi. "Eshigimiz sen uchun doim ochiq, ey Unays. Ammo men uyalyapman, juda uyalyapman. Qani ichkariga kirchi." Unays oldiga dasturxon yoyildi, taom qo'yildi. Unays ovqatlanar ekan, "Biz sizlarga bunday muomala qilmagan bo'lar edik," dedi. "Unday dema, Unays. Balki sizlar bizdan ko'ra yaxshiroq muomala qilgan bo'lar edingizlar." Unays og'zidagi luqmani yutgach, Abdulmuttalibga qarab, "Bizning sizlarga qanday muomala qilganimizni bilmagan qoldimi? Sizlar bizga hech qanday yomonlik qilmagan bo'lsalaringiz ham, minglarcha askarlar bilan haftalab piyoda yurib kelib, ustilaringizga hujum qilmoqchi bo'ldik. Holbuki bizni bilmas edingizlar. Biz ham sizlarni bilmagan edik. Ammo mahf bo'ldik. Alloh mahf etdi bizni. Biz shunga loyiq edik. Sizlar shunday maqsad bilan bizning taraflarga borganingizda edi, sizlarga bir yutum suv, bir dona xurmo bermasdik. Ammo sizlarda chin insonlik bor, mehr-oqibat, xayr saxovat bor. Meni mehmon qilayotirsizlar. Abdulmuttalib, sen o'sha Abrahaning yoniga borganingda so'zingni eshitgan edim. Nimani? Vodiyda insonlar, tog'larda yirtqich qushlar sening dasturxoningdan ovqatlanishini. Qo'y ularni, Unays, o'zingdan gapir, o'sha kuni nima bo'ldi? O'sha kuni, ha, u kuni momaqaldiroq chaqmoq chaqqandek bo'ldi. Nima hodisa yuz berganini bilolmay qoldik. Lashkarimizga, kuch-qudratimizga ishongan edik.
Kabani buzishga yo'limizni to'sganlarni esa qirib tashlashimizga mutlaqo ishonardik. Hech qanday kuch qudrat bizni to'xtata olmaydi deb o'ylagan edik. Alloh bizni shu kichkina qushlar otgan kichik toshlar bilan mahv parishon etib qo'ya qoldi. O'zimizni dunyoning hokimi deb o'ylardik. Ammo ko'z ochib yumguncha o'rilgan bug'doy bog'lari kabi terilib qoldik. Unays oxirgi luqmani yutarkan so'zida davom etdi. Men filning o'rnidan turmaganini ko'riboq bu ishda bir hikmat borligini tushungan edim. O'shanda qaytishingiz kerak. Fil o'zicha yotgani yo'q degan ovozni eshitgandek bo'laverdim. Orqaga, o'ngga, chapga yurib, ammo Makka tomonga hech yurmaganidan keyin bu hol ko'rinmas bir kuchning ishi ekani, u qudrat bizni endi o'z holimizga qo'ymasligini aniq bildim. Buni Abraha aytmoqchi edim Abrahaga. Ammo u osmonlarda yurgan edi. Hech kimning so'zini eshitmas, hech gap qulog'iga kirmas edi. Bir holda edi. Zotan oradan kun vaqt o'tmadi ham. Qushlar yetib keldilar. Abrahaga nima bo'ldi? Abrahani oxirgi dafa oti yerda dumalab yotganini ko'rdim. Egaridan tusha solib qochib borayotgan edi. Orqasidan yigit bo'lsang qochma Abraha, boshimizga bu baloni sen keltirding, la'nati deb baqirdim. Oyoqlarimda turolmasdim. U ham yerga cho'kdi. Eng oxirgi ko'rgan manzaram shu bo'ldi. Birdan dunyo qorong'ulashganini his qildim. Holbuki ko'zlarim ko'r bo'lgan ekan. Undan keyin kim nima bo'lganini bilmayman. Chunki hamma o'z jonini saqlamoq dardida har tarafga qochar, faryod qilar edi. Biror kishi boshqa birini o'ylaydigan zamon emas edi. Orasida Abrahaga yog'ilayotgan la'natlar eshitilardi. Men ham jo'r bo'lib la'natlashga kirishdim. Ammo baqir chaqirlarimizning hech qanday foydasi yo'q edi. So'ngra sudralib qayerga ketayotganimni ham bilolmay, u la'nati maydondan uzoqlashdim. Mana ko'rib turganingdek, umrimning payonini talanchilik bilan o'tkazyapman. Fil nima bo'ldi? Filga nima bo'lganini sira bilolmayman. Shundan keyin Unays o'rnidan turdi. Allohning himoyasida ekanligingizga aminman. Bu bayt ham hech shubha yo'qki Allohning uyidir deb xayrlashib ketdi. Yana kelgin, kutamiz ey Unays, istagan vaqtingda kel dedi Abdulmuttalib. Fil voqeasidan 52 kun o'tgach, Rabbiyul Avval oyining 11-ida 12-siga o'tar kechasi Eron hukmdori Xusrav uyquda ekan, birdan sakrab o'rnidan turdi. Yer mutxish tarzda larzaga kelgan edi. Atrofni ko'zdan kechirdi. Hech o'zgarish yo'q. Ayoli ham o'sha silkinishdan uyg'onib ketgan edi. Tush ko'ribmi shekilli deb yana qaytib yotdilar. Ammo uxlay olmadilar. Chunki tashqaridan odamlarning ovozlari, hayqiriqlari eshitilar edi. Bu orada xizmatchi eshikni taqillatdi. Nima bo'ldi? Saroy yiqildi, sultonim. Holimiz xarob. Xusrav yotog'idan sakrab turdi. Apil-tapil kiyindi. Haqiqatan ham saroyning bir qismi xarobaga aylangan edi. Kulbalar cho'kkan, devorlar qulagan edi. Vayrona ostida qolgan bir qiz xizmatkor bor ovozi bilan dotlardi. Yashab bo'lmas holga kelgan saroyning atrofidagi uylarga ajabki uncha zarar yetmabdi. Ertalab bu sirli voqea haqida berilgan ma'lumotda 14 ta minoraning yiqilgani qayd etildi.
Xusrav tushdan so'ng vazirlarini majlisga chaqirdi. Eronliklarning muqaddas otashgohlari ham bu tunda g'alati voqealarga duch keldi. Bu yer ularning ibodatxonalari bo'lib, ming yillardan beri hech o'chmagan shu olovga sig'inishar edi. O'choqchilik vazifasini bajaradigan kishi diniga bo'lgan hurmati yuzasidan hamda podshohdan qo'rqqanidan u olovni tinmay yoqar edi. Yolg'iz vazifasi otashni so'ndirmaslik, doim yoqib turish edi. Ora-sira qip-qizil o't shakliga kelgan otashga o'zi ham sajda qilib olar, unga yo'l vorar, bandalik qilar. Keyin esa yig'ib qo'ygan o'tinlaridan bir ikki dona tashlab qo'yar edi. Shu yillardirki vazifasini muhabbat va ixlos bilan bajarib kelardi. Agar olov o'chib qolgudek bo'lsa, oqibati yaxshi bo'lmasligini o'zining ismidek yaxshi bilardi. Hatto uning va barcha otashparastlarning e'tiqodicha olovning o'chib qolishi Tangrining yashamasligini istash degan gap edi. Har borada Tangriga qarzdor bo'lganidek, uni yashatmoq otashparast xizmatkorning burchi edi. Atrofidagi odamlar singari uning fikrlashi ham bu e'tiqod doirasidan chiqmasdi. Demak, men olov yoqishni kanda qilsam, Tangri yashamaydi derdi. Biroq u hayoti mening qo'limda bo'lgan Tangri qanday qilib meni va butun olamlarni yarata oladi deya o'ylay olmasdi. Bunday o'ylashga qobil ham emasdi. Lovullab yonayotgan olovning ustiga bir necha bog' o'tinni hurmat bilan qallagach, bir sholchaning ustiga cho'kdi. Qalangan o'tinlar yonib bitguncha qadar bemalol bir necha soat vaqt o'tardi. Yengilgina uyqu bosgandek bo'ldi. Havo asta-sekin isiy boshlagan. Bu kunlarda tunlari olovning oldida o'tirish rohatijon edi. Shirin uyqu ila ko'zlarining yumilganini his qildi. Biror daqiqa o'tar o'tmas xurrak ota boshladi. Bir necha soat uxlaganini bilmaydi. Xo'rozlarning qichqirig'i uni uyg'otib yubordi. Qalagan o'tinlarining yonmaganligini ko'rib, o'choqchi o'rnidan sakrab turdi. Holbuki o'tinlarni qalayotganda ularning tagiga qip-qizil otash bor edi. Xo'l o'tin tashladimikan? Dedi o'zicha. Vaholanki bu yerda xo'l o'tin kelmaydi. O'tinlarning bari quruq edi. Ustidagi o'tinlar yonmaganidek, tagidagi otash ham so'na boshlabdi. Darhol cho'g'larni o'rtaga to'plab puflay boshladi. Ammo barcha urinishlari zoya ketdi. Otash xuddi boshqa birov tomonidan atay so'ndirilayotgandek edi. Bir oz o'tib, katta otashgohda olovdan asar ham qolmadi. O'choqchi hayron bo'lib o'rnidan turdi. Qo'rquvdan rangi oqarib ketgan edi. O'chdi, o'chib qoldi, deb yig'lamsirardi. Olovni o'chirib qo'yganligi uchun kallasi ketishi aniq edi. Kamida cho'g'ining ustiga o'tkazilardi. Shu bo'lg'usi manzarani tasavvur eta boshladi. Hatto turgan joyida qotib turaverdi. Ishonib ko'p yillardan beri sig'inib kelgan Tangrisi o'chib kulga aylangan edi nihoyat. O'chib qoldi, o'chdi, deb baqir chaqir saroyga tomon chopdi. Ko'chalar jimjit edi. Uning baqirig'ini eshitganlar nima bo'lganini bilish uchun tashqariga qaradilar va ko'chada yonib bitdi degan yugurib ketayotgan o'choqchini ko'rib, hech narsa bo'lmagandek yana ichkariga, uylarga kirib ketdilar.
Uchoqchi o'zining shovqinidan odamlarni bezovta bo'lishlarini ham o'ylamas. O'chib qoldi, o'chdi, deya baqirib jinni singari sarsari chopardi. Saroyga yetib borgach, uning baqir chaqiriga quloq solishga odamlarning toqati yo'qligini ko'rdi. Saroy vayron bo'lib yotardi. Eronning bosh qozisi Mubadon ertalab uyqudan dili xufton bo'lib turdi. Nima bo'ldi deb so'raganlarga hech narsa deb javob berdi. Nonushtadan so'ng bir ma'mur kelib, xusrav uni tush paytida o'tkazilajak majlisga chaqirayotganini aytdi. Mubadon tushga yaqin og'irog'i qadamlar bilan saroyga tomon yo'l oldi. Xusrav shoh raisligida o'tkazilgan yig'ilishda saroyning 14 minorasi yiqilganini ma'lum bo'ldi. Xusrav saroy xuddi tamalidan buzilgandek bo'ldi. Bu dahshatli hodisadir dedi. Bosh qozi Mubadon so'z oldi. Bu tunda tushimda bemaza voqealar ro'y berdi. Dajla daryosini qirg'og'ida edim. Birdan bir necha sarkash tuya ko'rdim. Og'izlaridan ko'piklar sachrab, tuyalarning oldilaridagi arab otlarini dajlaga haydab kelardilar. Shu asnoda avval otlar, so'ngra tuyalar dajladan suzib o'tib, Eron yerlariga yoyila boshladilar. Qayerga qarasam bu tuyalardan boshqa biror narsa ko'rmadim. Qo'rquv ichra uyg'ondim. Bu tushimning saroyda ro'y bergan hodisaga aloqasi bormikan degan o'yda aytyapman. Bu orada yig'ilishga yuksak martabadagi bir ma'mur kirib keldi. Xusrav, nima gap deb so'radi ma'mur. Sultonim falokat dedi. Nima bo'ldi? Ma'mur otash o'chibdi sultonim, dedi. Xusrav, tushunmadim, otash o'chibdi deysanmi? Ha sultonim, otash o'chibdi. Birdan Xusravning yuzi sarg'aydi. Yig'ilishdagilarning ham ranglari o'zgardi. Chaqir menga o'sha la'natini, dedi. Ichkariga irkit bir odam kirdi. Inson qanchalik urinsa-da bu odamdan ham isqirtiroq bo'la olmasdi. Qani aytchi, rostdan ham o'chdimi otash? Ha, o'chdi sultonim. Nega qaramading? Seni vazifang nima o'zi? Qaradim sultonim. Butun g'ayratim bilan o'tin qalasam ham baribir o'chdi. Otash oldinga bir ikki qadam tashlab, boshini bir oz ko'targach, soqolini ko'rsatdi. Puflayotganimda yondi sultonim, dedi. Xusrov ma'murga tezda olov takror yoqilsin. Ertaga bu odamning o'sha otashda yoqib jazolayman, dedi. Tashqariga olib chiqayotganlarida o'choqchi mayli jazolang, biroq mening aybim yo'q-ku, deya e'tiroz bildirdi. Qo'rqqanidan oyoqlari yurolmaydigan holga kelgan edi. O'choqchi chiqib shu payt yana bir xabarchi kelganini aytdilar. Darrov kirsin, dedi Xusrav. Yig'ilishdagilarga qarab, yana bir falokat xabari bo'lsa kerak. Usti boshi tuproqqa belangan bir odam kirib keldi. Xusrav, tezroq gapir, nima bo'ldi, dedi. Sultonim, Sava ko'li shu kechada qurib bitibdi. O'sha yerdagi dono keksalar ham hech qachon katta bir ko'l bir kechada qurimaydi. Bunda qandaydir g'ayritabiiylik bor. Tezda sultonimizga xabar beringlar, deyishdi. Darrov otga minib keldim, dedi. Yaxshi qilibsan. Aslida yaxshi qilibsanga arziydigan hech narsa yo'q edi. Bu yaxshi xabar emasdi. Katta bir ko'l o'zidan o'zi bir kechada qanday qilib va nima uchun quriydi? Shoh aqlga sig'maydigan bu hodisalardan gangirab qoldi.
Otash shuncha yildan beri yonib kelgan, oson yonsin deb maxsus quritilgan o'tinlar bilan yoqiladigan olov qanday qilib o'chadi? O'rnidan turdi. Majlis a'zolari ham yig'ilish tugadi deb o'ylab o'rinlaridan turdilar. Hammamiz birgalikda otashgohga boramiz, dedi Xusrav. Otashgohga borib, u yerdagilarning chorasizliklarini ko'rgach, shoh tang qotdi. Haqiqatan ham olov yonmayotgan edi. O'zi birma-bir o'tinlarni tekshirib ko'rdi. O'tinlar quruq, ammo yonmasdi. Bir necha soat yoqishga urindilar. Natija bo'lmagach, shoh otashgohni tark etdi. Podshoh otashdan chiqar ekan, o'choqchining aybi yo'q ekan, uni kechirdim, dedi. O'sha tunda odamlar samo va soyi to'lib toshib oqqanini ko'rdilar. Holbuki bu saroy, bu soy necha yillardan beri suvsiz qaqrab yotgan edi. Xusrav yuz bergan aql bovar qilmas hodisalarni oydinlashtirib bera oladigan bir odam so'rab, Busra podshohi Numon ibn Munzirga maktub yo'lladi. Numon Abdulmasih ibn Hayyom degan donishmanddan Xusravning huzuriga jo'natdi. Abdulmasih bo'lib o'tgan voqealarni Xusravning o'z og'zidan eshitgach shunday dedi: Bu haqda hech narsa deya olmayman, ammo Shom tomonlardagi Jabiya degan joyda tog'am Sotih yashaydi. U kishi bilan maslahatlashib keyin oldingizga kelsam. Unda darhol yo'lga chiq, dedi Sulton Xusrav. Abdulmasih bu g'alati hodisalarni tog'asi qanday sharhlashini bilmoq uchun Shomga jo'nab ketdi. O'sha Xusrav saroyida vayronakorliklar sodir bo'lgan kecha tijorat maqsadida Makkaga borgan bir Yahudiy olimi g'alati holga tushdi. Nihoyat yonidagi Hishom, Valid va Utbaga qarab, "Bu tunda orangizda bir bola tug'ildimi?" deya so'radi. Hech kutilmagan gap edi bu. Tomdan tarasha tushgandek ma'nosiz bir savol edi. Hishom hayron bo'lib, "Ayolingga qayoqdan keldi bu savol?" dedi. "Qayoqdan kelganini keyin tushunib olasiz. Menga javob bering. Bu kecha orangizda bola biz bola tug'maymiz. Ustimdan kulmanglar. Ustingdan kulayotganimiz yo'q. Biroq o'zing bu ahvolingda birozdan so'ng tug'orasan shekilli. Yana meni mazax qilayotibsan." Hishom Valid gapga aralashdi. "Sen o'zing mazaxlashga arziydigan gap qilyapsan-da. Bu kecha bola tug'ilishi yo tug'ilmasligi bilan nima ishimiz bor? Boshqa ishimiz yo'qmi? Endi bir kamimiz bu kecha kim bola tug'di deb butun Makka vodiylarini kezib chiqishimiz qoluvdi. Lot va Uzo haqqi aytamanki, sen o'zing bizni ustingdan kulishga majburlayapsan. Qani aytchi, maqsading, darding nima o'zi? Nima demoqchisan bu bilan?" Yahudiy pinagini ham buzmasdan, "Bu tunda bir yulduz paydo bo'ldi", dedi. Utba qahqah otib kulib yubordi. "Mayli, shu so'zingga butun qalbimdan ishonay, ammo paydo bo'layotgan yulduzlarning hisobi son mingta. Yulduzlar har kecha paydo bo'ladi", dedi-da oldidagi turgan sharob to'la qadahni Yahudiyning basharasiga sepib yubordi. So'ngra xizmatkorini chaqirib, "Darrov ikki chelak suv keltir. Bu Yahudiy halveri o'ziga kelolmaydi shekilli", dedi. Yahudiy yig'lamoqdan beri bo'lib turardi. "Yuzidagi sharobni artar ekan", dedi. "Haliyam ustimdan kulyapsizlar." Holbuki shu payt Valid uning oldiga kelib, boshidan ushladi va tepaga qaratib,
Holbuki osmonda bir yulduz paydo bo'ldi, shunday mi? Utba, kel, shu odamning ko'zini qinidan chiqib ketgunicha yirik och, birma-bir yulduzlarni sanasinchi, dedi. Uch kishi shirakayf holda Yahudini rosa mazax qildilar. Lekin Yahudining og'zidan faqat o'sha so'z chiqardi. Amallab boshini Validdin qo'lidan ajratgach yana bu kecha bir yulduz paydo bo'ldi deyapman sizga. Ahmadning yulduzi, Allohning oxirgi payg'ambarining yulduzi. Bu kecha bu payg'ambar shu shaharda tug'ilgan bo'lishi kerak. Barcha muqaddas narsalar haqqi qasam ichamanki, u Allohning eng so'nggi payg'ambaridir. Endi Isroil o'g'illaridan payg'ambarlik ketdi. Qo'llaridan kitob ham ketdi. Yahudiy olimlarining qadri e'tibori qolmadi endi. Bu ularning o'ldirajaklari haqida berilgan hukmdir. Arablar bu payg'ambar tufayli jaholatdan xalos bo'ladilar. Ey qurayshliklar, sevininglar endi. Vallohi, Allohga qasamki, sizlar butun dunyoga tanilmoqdek sharafga ega bo'lasizlar, deb o'rnidan turib chiqib ketdi. Makkaning tor ko'chalarida uyga borayotgan chol yonidan o'tib ketgan bir yahudining bu kecha Ahmadning yulduzi paydo bo'ldi. Bu kecha Ahmadning yulduzi porlaydi. Biz mahv bo'ldik. So'zlarini eshitib tentak deb qo'ydi. Bunday g'aroyib hodisalar ro'y berar ekan, nur yuzli bir ayol ham atrofida nimalar sodir bo'layotganini anglamoq uchun o'ngu so'liga qarab qo'yar, ora sira osmonga tikilib qolar, hayronligi ortar edi. Kecha necha oydirki homilador edi, ammo oyi og'ir oyoq ekanini hech ham bilmadi. Ya'ni homilalik alomatlari hech ko'rinmadi. Kunlar, oylar o'tar ekan, qornidagi yetim bolasini qachon ko'rar ekanman, deb o'ylar, xavotirlanar. Bolasining otasi Abdullohning vafot etganiga bir necha oy bo'lgan edi. Shomga savdo uchun ketib qaytishda Yasribda, ya'ni Madinada tog'alarining oldida o'lgan edi. Abdulmuttalib oilasi uning o'limiga aza tutib ko'p vaqt ko'z yoshi to'kkan. Makka xalqi ham bu navqiron yigitning bevaqt o'limidan ko'p qayg'urgan edi. Yosh kelinchak Omina o'lgan eriga ko'p yig'lagan, mungli she'rlar yozgan, tug'ilajak bolasini ko'rolmay bevaqt olamdan o'tgan Abdulloh shaniga marsiyalar bitgan edi. Endi esa faqatgina bolasi bilan ovunishni o'ylardi. Bu bola Ominaning birinchi farzandi edi. Atrofidagilardan homilalik belgilari haqida ko'p narsalar eshitar, ammo ulardan birortasi ham o'zida sodir bo'lmaganidan lol edi. Uning bu ahvolini ko'rgan ba'zi ayollar hayron bo'lib, qo'shni, bu Omina tobora go'zallashib ketayapti, homiladorman deb bizni aldayotgan bo'lmasin tag'in, deyishardi. Nihoyat Rabbiyul Avval oyining 11-dan 12-siga o'tar kechasi to'lg'oq tuta boshladi. Darrov qo'shni ayollardan ikkitasini chaqirtirdi. Shifo va Fotima degan qo'shnilari, Ummu Ayman degan joriyasi uning yonida turishdi. Necha yillardan beri bola tug'diraverib ko'zi pishib ketgan bu ayollar uydagi favqulodda holatni ko'rib hayron qoldilar. Uyda chiroq yo'q edi. Ammo unga ehtiyoj ham qolmadi, chunki uy kunduz kabi yorug' edi. Faqat bu yorug'lik quyoshdan bo'ladigan yorug'likka hech o'xshamas edi. Omina atrofida
umrida sira uchratmagan go'zal mavjudotlarning bayram qilayotganlarini ko'rdi. Omila yotgan bu xona kichik, go'zal mavjudotlar esa bunday xonalarning 20 tasiga ham sig'maydigan darajada ko'p edi. Ular uchun xuddi devor yo'qdek bemalol kirib kelaverardilar. Xonaning devorlari bu go'zal maxluqlar uchun mutlaqo to'sqinlik qilmasdi. Bu sevinch, bu bayram nimaning sharofati? Bu go'zal xilqatlar kimlar o'zi? Bu mavjudotlarni boshqa xotinlar ham ko'ryaptimi? Omina bu savollarning javobini bilmasdi. U hatto tush ko'ryapman deb shubhalanayotgan ham edi. Xursandchilik qilayotganlar Allohning so'nggi payg'ambari endi dunyoni sharaflarga burkayajagi haqida so'zlashardilar. Shifo va Fatima xonimlar uyga kirib chiqib turishibdi. Doyalik vazifalarini ado etishmoqda. Shu vaqt Omina bir necha go'zal ayol yoniga kelib o'tirganini ko'rdi. Bu ayollarning hech qaysisini tanimasdi. Ammo ulardagi ko'ngliga yaqinlik dunyoning hech bir ayolida yo'q edi. Yuzlaridan yog'ilib turgan nur har tarafda oydinlatardi. Omina ular bilan ko'rishdi. Kelganlar o'zlarini tanishtirdilar. Mening ismim Maryam. Iso alayhissalomning onasiman. Mening ismim Osiyo. Misrda xudolik davosi bilan chiqqan Fir'avnning xotini edim. Omina hech tanimagan, ammo ilk ko'rishdayoq ko'ngliga yaqinlik ila o'rnashgan bu muhtarama ayollarning tashrifi bilan ta'rif etilmas bir farog'atga erishdi. Atrofda nurdan yaratilgan xilqatlarning shodiyonasi davom etardi. Bu orada Shifo xonim "Mujda, mujda!" deb baqirdi. Qo'lida go'zallar go'zali bir chaqaloq bor edi. Bu go'dak aslida Shifo xonimning emas, balki haligi nurli xilqatlarning qo'lida turgandek edi. Go'dak kindigi kesilgan va sunnat qilingan holda tug'ilgan edi. Doya ayollar hayrat ichida qolishdi. Omina bolasini juda oson tuqqan edi. Hech qanday og'riq, azoblanish, dard chekish yuz bermadi. To'g'rirog'i Omina atrofdagi shodxurramlikni tomosha qilarkan, yonidagi muhtaram ayollarning suhbatini tinglarkan, Shifo xonim qo'liga tutqazgan mujda bilan ona bo'lganini bildi xolos. Olamlarga rahmat bo'lgan oxirgi va eng buyuk payg'ambarning onasi bo'lish sharafi Ominaga nasib etgan edi. Omina nurli bolasini bag'riga bosarkan, atrofida hali ham shodiyonalar davom etardi. O'zlarining Maryam, Osiyo deb tanitgan ayollik olamining sultonlari bir-birlarini va Ominani tabriklar edilar. Bu tug'ilgan bola dunyo va oxiratning sultonidir. Alloh taolo uni butun olamlarga rahmat o'laroq jo'natdi. Allohning eng sevimli bandasi va eng ulug' rasuli sening o'g'lingdir. Senga baxtu saodatlar tilaymiz, ey butun onalarning eng baxtlisi. Omina der edilar. Shifo xonim, muborak bo'lsin Omina der ekan, turmushga chiqqanidan beri Ominaning yuzidan oydek porlab turgan nurning yo'qolganini, endi bu nur quchog'idagi bolasining yuzida porlayotganini ko'rib hayrati ortdi. Fatima xonim ham qaradi, Ominadagi nur bolasiga o'tgan edi. Tong otar chog'ida Omina qo'ynida
bolasi bilan yotarkan olamlarning sultonini kutib olish uchun kelgan behisob farishtalar sevinch ila yana malakut olamiga qaytdilar. Ka'baning hijr deyilgan qismida do'stlari bilan o'tirib suhbatlashayotgan Abdulmuttalib Ominaning nurli o'g'il tuqqanini eshitib go'daklardek sevindi. Yigitlik davrida bevaqt o'lgan jigarporasi Abdullohning bir omonati o'laroq u chaqaloqni tezroq bag'riga bosgisi keldi. Darhol o'rnidan turib Safo tepaligiga qarab chopdi. Ominaning uyiga kirib ayollar yurgakni unga berdilar. Abdulmuttalib chaqaloqning yuzini ochib aql bovar qilmas darajadagi go'zallikni nabirasini ko'rdi. Uni bag'riga bosdi. Yonoqlaridan hidlar ekan jannatdan kelgan hid xushbo'y hid ekanligiga aniq ishonar edi. Ko'zlaridan tomchilagan yoshlar sevinch yoshlari edi. Hech bir ko'z bundan ham go'zal ko'z go'dakni ko'rmagan. Hech bir ona bundan ham go'zal bola tug'magan. Qasam ichamanki, hech kimning nevarasi mening nevaramdan go'zal emas dedi. Bir muddat go'dakka qarab qoldi. Qaragani sari ko'ngli sevgi, marhamat va shafqat bilan to'lardi. Bir onda marhum o'g'li Abdulloh ko'z o'ngida keldi. Ammo bu nabirasi minglab Abdullohlarning o'rnini bosadiganday bir vaqtlar peshonasida porlagan, keyin Abdullohga, keyin Ominaga o'tgan nur nihoyat asl egasini topganini ko'rib turardi. Nevarasini bag'riga bosdi, Ka'baga kirdi, duo qildi, so'ngra uyga qaytib keldi. Hali ham quchog'idagi bolasini tomosha qilardi. Ayollar ovozlarini chiqarmay Abdulmuttalibning tomosha qilishar. To'g'rirog'i, uni nabirasining gul yuziga boqib his etayotgan saodat tuyg'usiga xalal bermaslik uchun miq etmay turishar edi. Abdulmuttalib nabirasini quchoqlagancha yana Ka'baga ketdi. Ichkari kirib duo qildi. So'ngra yana kelinining yoniga qaytdi. Soatlarcha boqsa ham to'ymaydigan nevarasini yana bir bor hidlagach qizi Safiyaga uzatdi. O'g'limning onasiga ber dedi. Turib chiqib ketdi. Shu onda qalbi osmon qadar kengayganini his qildi. Sevinchdan uchadigandek edi. Abdulmuttalib kelinining uyidan sevinchi ichiga sig'may chiqdi. To'g'ri Ka'baga bordi. Shukronalik bildirib Ka'bani tavof qildi. Nevarasiga qanday ism qo'yishni o'yladi. Husni, jamoliga, sha'niga loyiq bir ism qo'yish lozim edi. Muhammad. Birdan zehniga bu ism o'rnashib oldi. Zulmat ichida chaqmoqdek chaqnagan bu ism ota-bobolaridan hech birining oti bunday emas edi. Tanilgan, mashhur ismlardan ham emasdi. Hazrati Ibrohimdan beri davom etib kelayotgan va ma'lum bo'lgan ismlarni xayolidan birma-bir kechirdi. Hech qaysisi bu qadar e'tiborni tortuvchi emasdi. Yana qabila raislari tanish bilishlarining ismlarini birma-bir xotirladi. Biroq qalbiga hukmini o'tkazayotgan, butun qalbini egallagan pinhona bir qudrat unga barcha eslagan ismlarini zehnidan chetlatar, yana aylantirib, o'rgilib, Muhammad ismi ko'ngliga kelaverar edi. Undan boshqa barcha ismlar uning nazarida ko'rimsiz, zaif bo'lgan
bo'lmag'urdek edi. Bu pinhona qudrat Abdulmuttalibni nevarasiga Muhammad ismini qo'yishga majburlayotgan, boshqa ism qo'yishiga yo'l qo'ymayotgan edi. Omina bolasini buvasining qo'liga berarkan hayajonini bosib so'radi. Otajon, nevarangizga qaysi ismni munosib ko'rasiz? Abdulmuttalib Abdulmuttalib quchog'idagi malak yuzli bolaga yana bir qarab Muhammad qo'yamiz dedi. Ominaning ko'zlari kulimsirab, yuzida mamnuniyat belgisi paydo bo'ldi. Go'yoki ko'pdan beri orzu qilgan niyati amalga oshgandek edi. Abdulmuttalib o'zi qo'ygan ismga kelinining ham sevinganini ko'rib juda mamnun. Bilasanmi qizim? Kimdir meni shu otni qo'yishga undayotgandek, zehnimga faqat shu ism o'rnashib olgan. Boshqa ismni o'ylasam ham darrov o'rnini Muhammad egallab olaveradi. Fikring qanday yaxshi ism shekilli dedi. Omina kulimsirab javob berdi. Men ham bolamga Muhammad deb ot qo'yishni niyat qilgan edim. Tushimda ham Muhammad ismini qo'yishim amr etildi. Men o'g'ilchamning buyuk inson bo'lishidan umidvorman. Abdulmuttalib kelinning gaplaridan ma'qulladi. Albatta, mening nabiram insonlarning eng buyugi bo'lajak. Makka raisi va Hoshimiylar avlodining kattasi Abdulmuttalib kelinining ham roziligi bilan quchog'idagi nevarasiga insoniyat tarixidagi eng buyuk va eng muborak ismni berdi. Sening isming Muhammad bo'lsin, bolam, dedi. Saodatli tavalluddan 7 kun o'tgach Abdulmuttalib katta ziyofat berdi. 3 kun davom etgan bu ma'rakada bola chaqalari bilan butun makkaliklar, tashqaridan kelgan mehmonlar, hatto tilanchilikdan boshqa hech ishga yaramaydigan Kur Unays ham qatnashdilar. Ziyofat asnosida mehmonlar nevarangga qanday ism berding? Abul Haris, ya'ni Abdulmuttalib deb so'radilar. Otini Muhammad qo'ydim. Nega otalaringdan birortasining ismini qo'ymasdan bu ismni qo'yding? Osmondan Alloh yerda insonlar uning go'zal sifatlarini mahv etish uchun deb shu ismni qo'ydim. Go'dakni ko'rganlar Abdulmuttalibni qutladilar. Bunday shirin, bunday go'zal nevarang bilan haqiqatdan maqtansang yarashadi. Ey Abdulmuttalib, dedilar. Omina bolasini 3 yoki 7 kun emizdi. Keyin amakisi Abu Lahabning joriyasi Suvayba vaqtinchalik sud ona qilib belgilandi. Avvallari amakisi Hamza va Abu Salama degan bir bola sut emgan ko'kraklarni bu safar payg'ambarlar halqasining oxirgi va ulug' sohibi ema boshladi. Abdulmasih necha kunlar yo'l yurib Jariyaga yetib kelganida tog'asi Sotih o'lim to'shagida yotardi. U shuncha yo'ldan kelib bunday noxush xabarni eshitishni sira istamasdi. Chunki Xusravning topshirig'i oddiy topshiriq emas edi. Sotih jiyanining salomiga alik ham olmadi. Chunki salomni eshitadigan holi yo'q edi. Uning umrining so'nggi daqiqalarini yashayotgan edi. Salom yana takrorlandi. Sotihdan yana sas chiqmadi. Abdulmasih, Yaman diyorining kattasi soqovmi yoki karmi, yo bo'lmasa o'zi o'lganda ruhi osmonga uchib ketganmi, deya Sotihni madh etuvchi she'ridan aytdi. Shu payt Sotihning ko'zlari
Xiyol ochildi va qiynala qiynala javob bergandek bo'ldi. Abdulmasih tuyasiga minib Sotihning oldiga keldi. Holbuki Sotih qabrga kirish oldida: "Ey Abdulmasih, sen Sosoniy malik o'z saroyining yiqilishi, otashning so'nishi, mubadoning tushi haqida ma'lumot olmoq maqsadida jo'natgan." Sotih yana jim bo'lib qoldi. Abdulmasih uning gapirishini kutardi. Sotih esa o'ylay o'ylay deb zo'rg'a nafas olardi. Nihoyat so'zida davom etdi: "Ey Abdulmasih, vahiy takror takror o'qilganda, aso sohibiga payg'ambarlik berilganda, samo va soya suvga to'lganda, sava ko'li quriganda, forslarning ibodatgohida otash so'nganda, bilki o'sha payt Shom shahri Sotih uchun Shom bo'lmoqlikdan chiqqandir. Eronliklarning yiqilgan minoralari nechta bo'lsa, o'shancha sulton saltanat surar. Keyin esa boshlariga ne sho'rish tushsa, shuni ko'rarlar." Dediyu so'zini davom ettirolmadi. Darmonsizlikdan holsizlanib, dudoqlari yumildi. Bir necha nafasdan so'ng harakatsiz qoldi. Shunday qilib uzoq yillar davom etgan umr payoniga yetdi. Sotih dafn etildi. Abdulmasih uning javoblarini Xusrovga bildirish uchun darhol yo'lga chiqdi. Xusrov javobni eshitib ancha o'ziga keldi. 14 malik kelib ketguncha nimalar bo'lmaydi, dedi o'zicha. Uning hisob kitobi saltanat maqomida uzoq yillar to'yib to'yib podshohlik qilish edi. Hali u qora kunlar kelguncha hech bo'lmasa 150 yil, balki 200 yil o'tar deb o'ylardi Xusrav.